Assalomu alaykum, kutib qolmadingizmi? Yo'q, qittigina kutdim. Nima? Qittigina kam kutdim deyman. Ha, Ha, ketdik. Burun yo'qotib bitta Hazor span qilish kerak. Nima span? Hazor span, Hazor isiriq, Hazor span boku. Ha, isiriq. Ochadi burun. Yo'q, pulim yo'q, ketgina. Jo'gilar ham ko'payib ketdi. Yo'q. Jo'gi. Pul so'raydi. Men burut qo'ysam yarashadimi, yo'qmi menga? Burgut? Yo'q, burut bunday bilan. Mo'ylov. Ha, burut. Bilmasam. Poroday qo'yaman, bunday qo'yib olaman. Nimaga jilob kiymagansiz? Nima? Jilob, носки nima kiyma, paypoq. Havo yaxshi-ku. Ha, bronchaga o'tirsak bo'lardi. Yaxshi bo'lardi. Ha, ketdik, kunjakka o'tiramiz. Kunjat nima? Gazonni girdiga o'tiramiz. Nima? O'tirmaymiz, ketdik. To'ydan keyin arazlab buxchasi ko'tarib ketmaysizmi ish qilib? Bog'cha? Maktab. Buxcha kichkinagina bo'ladi, bunday. Ha, yo'q. Ha, yaxshi. Ovqat yeyishga boramizmi biron joyga? Ovqat? Ovqat. Mayli. Ketdik, men devona joy bilaman. Qanaqa? Zo'r joy, zo'r. Uydagilar borsalar sovchilikka. O'ylab ko'raman. Tezroq o'ylang, to'yimizga g'unochi bilan tagalcha tarq turibdi. Tog'yol, nima u?